Qayerga ketyapsizlar? Bolaga pasport olishga. Паспортный стол ga. Ha, men kerak emasmanmi? Siz nima qilib berasiz? Otani ruxsatsiz bolaga pasport berilmaydi. Shunaqami? Menimcha, shunaqa, opa. Shuni bilarkansiz, nima indamay o'tiribsiz? Sen mendan so'radingmi? Yuring, birga boramiz bo'lmasa. Yo'q. Meni bolamni hech qayerga olib chiqib ketmaysan. Kerak bo'lsa, O'zbekistonda qolib bolaga qaraysan. Sizchi? Meni ishlarim bor Istanbulda. Asabimga tegmang, Ali aka. Men senga yomon gapirmayapman, so'kmayapman, baqirmayapman. Tinch gaplashyapmiz. Meni ishim bor Istanbulda, ishim nima bo'ladi? Bo'shataman. O'rningga Daryoni olamiz, ha? Meni asabimga tegyapsizmi? Bolani yonida baqirma. Sen meni asabimga tegyapsan. Endi chi deysan? Bola kerakmidi? Mana yoningda. Ol. Bolaga qara. Men kerakmanmi? Mana yoningdaman.